Bu videoni oxirigacha ko'rsangiz, xonangizda Batman uchib yuradi. Faqat bitta shart: Batmanning og'ziga tikilib turing, umuman harakatlanmang, og'zidan ko'zingizni uzmang. Ungacha videoga ozgina qisqa izoh berib ketaman. Bu illyuziya vizual idrok va miyadagi harakatni qayta ishlash jarayoniga asoslangan. Ko'zlarimiz ma'lum bir nuqtaga qaraganda retinada hosil bo'ladigan tasvirlar miyaga yuboriladi. Miyamiz esa bu joylarni to'ldirish va tanish shakllarni aniqlash xususiyatiga ega. Bu jarayon gestalt psixologiyasi va vizual illyuziyalar bilan bog'liq. Miyamiz mavjud vizual ma'lumotni mantiqan to'ldirib real bo'lmagan obyektlarni ko'rsatadi. Yana 10 soniya. 10 soniyadan keyin ko'zingizni pirpirlatib shiftga yoki devorga albatta qarang. Bo'ldi, bo'lmasa sanashni boshlaymiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Endi ko'zlaringizni pirpirlatib shiftga yoki devorga qarang. O'shanda siz Batmanni uchib yurganini ko'rasiz. Bu illyuziya sizga o'xshagan bo'lsa, albatta do'stlaringizga jo'nating va bizga obuna bo'ling.